Assalomu alaykum. Ke uka. Akam, sizda go'sht bormi? Go'sht bor shekilli, bor ha. Ani qo'y go'shti bormi? Qo'y go'shti ham bor. Qora qo'chqorni go'shti bormi, aka? Qora qo'yniki ham bor, uka. Shundan, aka, naqada 5000 lik beraman, aka. To'xtab turchi, qarachi, u yoq bu yoqda odam yo'qmikin? Yo'q, hech kim yo'q. Ha, u bittasi kelayotgandi, u ham поворот qilib ketdi, aka. Unda mana shundan bitta tishlab olasanmi? Yo'q, aka. Bo'lmasam mayli, unaqa qilmang, 2000 lik bering, aka, bo'lmasam. Nima qildim men hozir, masalan? Bir narsa qildimmi men birovga? Unda shundan bitta o'pib qo'y, uka. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Kulib qo'ydim, xolos.